Uyingiz ham ishinatib, shinamlatib, 3D забор bilan o'rasangiz, ina ko'rib turibsizlar, chiroyli, tabiat bilan uyg'un bo'lib chiqadigan 3D забор lar bo'ladi. Assalomu alaykum, kuzatib borib turganlaringiz kanallaringiz To'rtko'l Setka uz bo'ladi. Hozirda bu yere ustalarimiz o'rnatgan общий uzunlik 75 metrni tashkil etadi, do'stlar. Sim qalinligi чистый 5lik, yine ko'rishlaringiz mumkin. Chiroylatib ustalar qo'llari dard ko'rmasin, законнятib o'rnatdilar. Yana betonni ekonomik etaman desangizlar, bo'g'ani стойка qo'yadigan yerlarına beton quyib qo'yaverasizlar, do'stlar. Размер larini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, 1,60 enini 2,5 metrlik simi 5lik 3D забор dan 75 metre забор o'rnatib berdik, do'stlar. Bizni manzillarimizni yana bir tushuntirib o'tadigan bo'lsak, To'rtko'l tumani Televishgan ro'parasida bo'ladi. Hozir kamerani mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Ana Yevro забор deb sariq bilan yozilgan yer bizani manzilimiz bo'ladi, do'stlar. Kimda kim заказ lar bo'ladigan bo'lsa, bexijolat, bemalol ekrandagi telefon nomerlariga yozsangizlar, to'liq informatsiyalarni berib o'tamiz.